Yangi programmamizni ana jentraga yana bitta jentraga urib berdik. Korobkani o'ziga programma qilingan holatida. Bizani oldimizga olib kelishgan paytiga rasxod 18 taga ko'rsatib turdi. Xo'p, sekin haydalgan paytiga xohlaganday haydaganingizni taqdirda ham jentralarni avtomat korobkasida 2,5 mingda almashtirasiz ko'r. Bunda hozir programmasini yozib o'zi tekshirib ham bo'ldik. Hozir haydab birgalikda ko'rsatib o'taman. O'zi skorda almashtirib bo'ldi. 3 skorga amirdi o'zi. Tutish skorga hali urmabdi. Turga urdi. Tur bilan beshtiki 2000 dan ozroq o'tadi. Rasxodlar ekonom bo'lishi 100% inshaalloh. Ikkita bu holatda haydalganda ko'pchilikda savol paydo bo'lishi mumkin. Qattiq haydalganda bu bo'lib qolmaydimi? Bu katta skorda yuribdi deb. Bu narsani oldi olingan holatda mana hozir gazni poligacha bosilganda sport rejimga o'tadi o'zi. Sport rejimga o'tgan paytiga mashin ikkilanib qolish holati bo'lmaydi. Sraz aborot olib ketadi. Oldingi holatda ancha sezilarli darajada aqlli bo'lgan mashin. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, o'zingizga murojaat qilaverasizlar.